Assalomu alaykum. Sizlar bilan bunday qilib morzanchi ekilani. Xo'sh. Mana shunday qilib o'ta siyra chiqdi akajon. Mana unga. Mana undaqangi. Traktorda ichida bunda jo'ya qilingan jim. Probaga qilgandim mana shu ikkita morza. Chiqishga qiynalib. Juda kam ko'chat. Tavakkal bog'ak. Aka assalomu alaykum. Sog'ligingiz yaxshimi? Ishlar boshqaryapsizmi Alloh taolodan? Esingizda bo'lsa, piyozim siyrak, men Allohga tavakkal qildim. Endi mana uni qarang. Chiroyli chiqqanini qarang buni. O'zidan o'zi. Bir hafta kelmadim, mana shunday chiroyli bo'lib qoldik. Shukr, Alloh taolaga shukr. Rahmat akajon, sizga ham.